soyasida mayli o'tir. Yaproq sendan ranjimasan. Poklanib so'ng qabrga kir. Tuproq sendan ranjimasin. Bu yo'l nozik, sen omon bo'l. Nafsing uchun eng yomon bo'l. Ismoilcha yod qurbon bo'l. Pichoq sendan ranjimasin. Havolanma, qo'risalar, to'g'ri so'zla so'rasalar, o'lsang kafan o'rasalar. Mato sendan ranjimasin. Oshig'ing ketganing mahal, dod desin. Ko'chganing mahal, suvidan ichganing mahal, buloq sendan ranjimasin. Mahbubiy, har mudom tik tur, dushmanga qarshi tetik tur, faqat ruquda egik tur, Alloh sendan ranjimasin.